18 sentyabr kuni oqshomda ijtimoiy tarmoqlarda Toshkentdagi Amir Temur xiyoboni atrofidagi aylanma yo'lda bir avtomobil keskin manyovrlarni amalga oshirayotgani, bu vaqtda esa yo'l patrul xizmati xodimlari aylanma yo'lga kirish joylarini yopib turgan aks etgan video yozuv tarqalgan edi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi matbuot xizmati ushbu holat qachon va qanday sabab bilan yuz bergan haqida izoh berdi. Unda jumladan shunday deyiladi: 13 va 14 sentyabr kunlari tungi soat taxminan 2 va 2:30larda Amir Temur xiyoboni atrofidagi aylanma yo'lda xususiy ijodiy studiya tomonidan action lavha suratga olish ishlari olib borilgan. Yo'l harakati ishtirokchilarining xavfsizligini ta'minlash maqsadida atrofdagi yo'llar va piyodalar yo'lakchalari poytaxt ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l xavfsizlik xizmati boshqarmasi, yo'l patrul xizmati va post patrul xizmat xodimlari va ekipajlari tomonidan 10-15 daqiqaga berkitildi. Ichki ishlar bosh boshqarmasi axborotida action lavha aynan qaysi studiyada tomonidan suratga olinganiga aniqlik kiritilmagan. Taxminlarga ko'ra, bu jarayon rossiyalik taniqli blogger Erik Davidovichning yangi videosi uchun uyushtirilgan. Yuruyordu. Milisyonlar tohtatıp koyuyor. Bittesi. Kim durası skverde aylan vardı. Adamlar korktu. Kimliğini legin böyle yapmış. Milisyonlar tohtatıp koyuyor. Karaka, karaka çünsü böyle. Kim ruhsat vergen buna yürüyüş.